2020 yıl Damaz avtomobili. 2020 yıl oxirangda. Probek 139 ming bo'lgan. Almashganmi aka? Yo'q, xalol yurganim. Xalol yurganim. Ha, xalol. 27 million deyapman aka, bo'ladi. Kelishtirib berasiz. Kami bor. 90-yil 06 avtomobili, qizil rangda do'stlar. Hammaga assalomu alaykum. Kanalimga xush kelibsizlar. Sizlar bilan men doimgidek G'anisher. Siz G'anisher o'z kanalini tomosha qilyapsiz. Hozirgi bo'ladigan video roligimiz qarshi mashina bozorining davomi bo'ladi. Bundan oldingi qismlarni ko'rmagan bo'lsangiz, tepada link chiqadi, o'tib ko'rishingiz mumkin. Aziz do'stlar, ko'p gapirib o'tirmaymiz, videoni boshlaymiz. Videoni boshlashdan oldin albatta videoga kommentariya yozinglar. Kanalda yangi bo'lib tomosha qilayotgan bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'yinglar do'stlar. Biz videoni boshladik. 2019-yil mana mokri asfalt rangda Nexia 3 avtomobili. Orqadan boshlaymiz. O'rab olish bo'lmoq tomonga. Astra kolor to'zi. Zapas kela joyida. Gaz qo'yilmagan ekan da gaz. Benzin yurt ha, olganingizdan beri. Balonlar holati yaxshi. Bir 5 motorda. Konditsioner, hamma narsasi joyida, ABS. Gaz qo'yilmagan benzindan mashina. Avtomat korobka. Sistema tarkibida. Probek qancha bo'ladi? 25 bo'ladi endi. 25. 24000 qancha? 24915 ekan. 24900 ha? Qaysi 25000ga yaqinlashibdi. Hali yangi ekan mashina, kraska tegishga ulgurmagan, hali bunaqa narsa. Assalomu alaykum. Ye, mana yaxshi bo'lsa, achcha bo'lsa. Ye, Yilqinboy. Narx qancha daga? Narxga bergana ketmadi. Narx qancha daga? 90 yo'q. 90 kami bor. Variant chiqadimi? Ekipga barcha. Yo'q. Faqat narx. Telefon nomeringiz? 98li. 306. 98-90. Bemalol qilib savdolashib olishingiz mumkin do'stlar. 2005-yil metallik Nexia 1. 2005 yili. Son motorda gidravlika yoqilg'i metanda ekan. 2005-yil. Bes konditsioner Atlanta akkumulyator qo'yilgan. Balonlar o'rtacha holatda. O'rtacha. U ham binmay. Oyna ko'tarish uchun elektronika. U ham binmaydi. Polik krizlar. 91 ming. Uyam mashina ochgan to'y bo'lgan, gaplashgan. Probek 91 ming, halol yurganim aka, 2005 dan beri. Halol 91. 91 ming halol yurganing. Gazdasi bo'lgan ana shu dotga. Zapaska o'rniga tabletka propan qo'yilgan ekan-da. Mashinani zanglagan joylari yo'q. Kraska bormi yo'qmi aka? Yo'q, kraska tegmagan ha hali. Radnoy holatda. Radnoy holatda turibdi. Qayerdan mashinasi aka? Shaxsabiz. Olib qo'yilganmi deyman, o'zi ko'p haydalmagan. Probek 2005-yildan beri shuncha ekan-da. Aha. Narxini qancha deyapsiz aka? 65 million. 65 kami bor. Kami. Variant chiqadimi? Ekipga barter. Barter. Barter bor-a? Qanaqa mashinaga farqi yo'q. Barter, 100 kraska faqat. Bu ta barter. Telefon nomeringiz? Telefon nomerim 0258 0203. Bemalol telefon qilib savdolashib olishingiz mumkin. 2007-yil mana oq rangda Matiz avtomobili. Metan Kareski. Kareski metan qo'yilgan. Kareski metan qo'yilgan ekan. 3 poshli motorda Matiz so'raganlar uchun qarshi bozordan Matiz ko'rsatamiz. Orqa tomondan ko'rinishlari. Balonlar sal eskirgan ekan, lekin
Hala anca yürü birader. Yakışır mısınız? Geçmişiz. Geçmişiz. Karayetsiz ki. Bir tane koyun yiyin. Hadi anı o. Trabit kança bu lage? Trabit bilmem lage. 27. Kuş tam şahada? 8, 22 mi bulut? Gel bak. Milyonlu karesini bir tane eleriz. Zaten numaraları durup çeken. Nasıl yalan yapırmayayım ki bana? 8'i kançada kurslarda gel bak. Yok o notur işler. Notur mu? Evet. İki, kançada premierin 3 kırıkla bu mu? 3 kırık var ha. Şu az olsan bu lan ha 3. Olsun motorları için bugün. Korklu motor, karotka, kadavu, hamaz mı? Haracat var mı yok mu? Haracat yok şimdi hem de şimdi. Olup kardeş gerek. Kraskası kan ne adı gel bunu? Kraskası üstü aylantırsa bilgi açılar sıkılmayın. Üstü aylantırıp sipilge. Suya gibi bütün almasını göre. Suya gibi bütün yok almasını göre yok. Bu sabi 5 milyon skit geldi. 5 milyon skit geldi. Bu lan nar kançada gel. 27 milyon diyorum bak ya bu lan. Geliştir biraz. Kamı bu. Ha biriksin mi öyle? Çaka çuka zeyi otu veren bunlar ya. Var en tam kıyı biraz mı? Yok var en tam nakit gerek. Nafakat nakit ya. Nafakat nakit. Telefon numarız? 91'li. 91'li. 451. 451. 50.07. 50.07. Ben o telefon kılıp sağ dolaşı bol silahı mı ki ama? Ha. 27 kamı bu. 2008 yılı hani metalik Matiz avtomobili. 2008 yılı. Bal olan holat. Yangi. Yangi yama. To'rta o'yam aka. To'rta o'yam pakka. To'rta o'yam yangi balon. Tabletga propan qo'yilgan aka. Mazza qilayotgan mashina. Chiro 90 salonni ham ko'rsatib ketaylik. Chexol polik rezila bo'lgan. Trabeyge 94 min. Ağzı lan mı gel? Otu açama. Trapan qo'yilgan ekan. Trap qo'yib olsam bu sportli motorda. Konditsioner bor. Konditsioner bor, luksi. 3 sportli. Kraska qanday aka menga? Kraska qimayqa bor, pitman. Bor ha? Almashgan joylar yo'q. Yo'q. Suyagi butun. Narxini qancha deyapsiz aka buni? 34 million deyapman. 34 kami bor. Ha, kelishaman. Variant ham qilib berasiz aka? Bozor qancha qiladi? Bozor 31. 31 ga bermadingiz. 32 ketayganda bo'lsa? Ha, yashang. 32 ga. Yana gaplashasizlar do'stlar, men prosta 32 deb qo'ydim. Ongacha nasib bo'lsa ketadi. YouTube'ga chiqquncha ketadi nasib. Ketmasa telefon qilasizlar do'stlar, telefon qilib ko'ringlar. Telefon nomeringiz? 91-lik. 91-lik? 950. 94-15. 94-15. Bemalol telefon qilib savdolashib olishingiz mumkin. 2002 yil, mana yashil rangda Tiko avtomobili. Matiz doğru mu? 2002 yılı. 3 Porsche'li motorda. Motor kısmı. Balola, yakışlı bir dalı yani. Balola, yani gidip. Prosto hesabım. Selamun aleyküm. Chexol polik rezila bu. Probek 139 ming bo'lgan. Almashganmi aka? Yo'q, xalol yurganim. Xalol yurgani? Ha, xalol. Xalol yurgani. Chexol poliklar normal. Chexol polik yaxshi turibdi. Tek. Orqa tomonlari Kraska qanday aka bunga? Kraska qanday? Kraska petli bor. Petni bor, almashgan joylar yo'q ha? Yo'q, yo'q. Qancha deyapsiz aka narxini? 26 million. 26 kami bor. Kami. Variantga chiqadimi? Ekipga, barter? Yo'q, yo'q. Faqat naqdga. Telefon nomeringiz? 90 lik. 90 lik? 428. 428. 22 22 33. Bemalol telefon qilib savdolashib olishingiz mumkin.
2020 yıl Damaz avtomobili. 2020 yıl oq rangda. Ketib qolmas, berib yuboraman pastga kelsa 5 minut. Aylantirib, orqa tomondan ko'rsatamanlar. 7000 yurgan. Probek 7000 bo'lgan, ha? Benzin. Gaz qo'yilmaganmi? Yo'q, yo'q. Chexol polik balon almashgan faqat bu. Faqat shu, ha? Chexol polik. 80 turyapmiz. Narxini 80 deyapsizmi aka? Ha, 80. 78 bo'lsa berib yuboramiz. 8000 probek bo'pti endi, ha? Ha, 8000 yaqin probek bo'ldi. To'xtagan joy qancha deyapsiz aka? 78. 78 balonlar yaxshi turibdi hali. Yangi balonlar. To'xtagan joy 78 deyapsiz. To'xtagan joy 78. Bozor qancha qilyapti aka? Bozor 76, 77. 76, 77 deb bermayapsiz. Yo'q. Variant ham qilib bermaysizmi? Ekipga barter. Yo'q, variant. Barter Cobalt'ga bo'lishi mumkin. Sasiyasi normal bo'lsa. Felix Mensen gaplashasiz-a? Ha, ustiga pul berib, Damas yangi. O'zi shu yosh qatori bo'lsa bo'ldi. Yili yangiroq bo'lsa bo'ldi-a? Qar mashinasi bu nishonni mashinasi nishonniki telefon nomeringiz 99 li 338 0206 bemalol telefon qilib savdolashib olishingiz mumkin barterga bor 2020 yil mana qaymoq rangda Damas avtomobili 2020 yili timmay tinchlik bo'lsin deydi oldi Tümme telefon kılıçlar gerek yani kubla kılıçmasın kub deydi kubla telefon kılıçsın deydi Balo layan getirip de hala Kankaklar içiye kilonkasını içiye turup da ama Trabeyi ben kurmayayım toz Gaz koyulgan koyulma gana mı? İçtim mi hal kokoz dakimete mi çetim? Benzin de yurttan dakimete alın mı turup da Turma ikiz Bu gana gana Trabeyi gana 10 kilometre yukartılma gana Hala tuğulgan de yurt turup da Ama şimdi kankaklar kilonkası bile hala ol koyulgan yok Koyulgan ve yangi turu. Pulu arzun aga 77 soruyamız, düşürüp yeramız, kilişamız. 77 de yapsın ha? Güzel, he. Bana Makke'ye iman budur, o şekeremen de yap, çünkü pul kere yegen deyik. Şey. Ha. Kantarak ya? Ha, onu çıkıldık, çetirli yok şurada. Ha, ha. Yani o pulu diyemiz, fatih ekeyim de. Kanca çıkıyor da gel, salon. 78 milyon, 240 milyon. Kımba çıkamaz, ilacı mı, zarar kutu tamı? İlacı yok. Zapaskalar geçirmeye, kuruşlar diyor, yeter tamı neresi Bular narx qancha aka? Qancha bo'lsa telefon qilasiz? 76 bo'lsa berib yuboramiz. 76 bo'lsa berib yuborasan? Berib yuboramiz. Telefon nomeringiz? 216 91 li 216 0551. Bemalol telefon qilib savdolashib olishingiz mumkin. Tomondan bir tushib olmadingiz. Bitta asfalt uchgan joyda tiniq turib kelasiz. Tiniq turibdi, hali kraskani so'raganim ham yo'q, sababi yangi ekan mashina. Mana yonboshdan ko'rinishlari. Telefon qilasizlar do'stlar. Navbatdagi mashinamiz mana Jiguli avtomobili 06. So'ragan uchun 03 motorda propan qo'yilgan ekan. Propan qo'yilgan. Motor qismi balonlari yaxshi turibdi hali. Yili nechidagi? 85. 85-inchi yil. Chexol polik rezilla bo 85-inchi yil. Probek ko'rsatmadi bilasizlar. Salon orqa tomonlari. Propan qo'yilgan. Zapaskalar bor. Kraska polni bo'lgan aka. Sevilgan. Suyak almashgan joylar? Yo'q. Yo'q. Almashgan joylar yo'q, ha? 18. 18 deyapsiz aka. Kami bor? Kami bor. Variantga ham chiqadimi? Vikipia barter. Faqat naqd. Telefon nomeringiz? 99 li. 717. 37 63. Bemalol telefon qilib savdolashib olishingiz mumkin. 90-yil 06 avtomobili qizil rangda do'stlar. Qizil rangda. Propan qo'yilgan ekan. Bu 03 motor aka? 06 motor. 06 motor. 06 motor. 06 motor. Propani bor. Propan qo'yilgan. Balolar o'rtacha holatda. Propani zapaska joylari. Kraska polni bo'lgan aka?
Ha, kraska bo. Kraska pol ne bo'lgan? Urilgan joylari chaqa? Yo'q, urilgan joyi yo'q. Suyagi butunmi? Ozmas sutilgan joylari bor uni. Bo'lgan hamma joyi bo'lgan. Bo'lgan, ha? Salomni orqa tomonlari. Prosta men eshik-peshik almashib ketmagan demoqchiman. Yo'q, eshiklar almashgan. Almashgani yo'q, ha? Yo'q. Qancha deyapsiz aka narxini? Narxini 25 million deyapsiz, kelishamiz. Kami bor? Kami bor. Variantgacha, variantga chiqadimi? Vojib bo'lsa, bir mashina Nexa olmoqchi edik, buni sotib. Shuncha narx pul kerak, ha? Vojib bo'lsa, narx pulga sotganmiz. Endi bir qism yetmay qolsa kutib turarsiz javobimiz. Ha, unda kelishaveramiz, olarman odamlar. Bozor qancha qilyapti aka? Bozor hozir 18 edi. 18 ga bermadingiz, qo'shsa berasiz. Qo'shsa kelishamiz. Telefon nomeringiz? 93lik. 93lik. 695 695 0045 0045 bemalol telefon qilib savdolashib olishingiz mumkin.